Yo'limizga davom etishimiz uchun gaylar bizdan pul so'radi. Masalan, yakka hukmronmisan do'stlikka? Telefonlarimizni olib qo'ydi, o'sha yo'l mashinaga minmasdan olib qo'ydi. O'zingni forma kiyib uxlolman deb sanayapsan. Tushganimizdan bizga birinchi aytgan gap shunaqa bo'ldiki, sizlar oxirgi manzillaring shu. Bu yerdan sog' chiqmaysizlar dedilar. 5 ta bo'pka g'ajiyman. O'zimni davlatimga, o'zimni vatanimga, o'zimizni sig'dirmayotganini ko'rib turib, shunaqa tepkilar tashladi. Ko'pdan qo'yardi odamni. Uribchi. Nohaqdan Samman o'g'lim dubinka bilan, temir dubinka bilan ursa dubinka bita bilan Onamdan so'kib, haqoratlab, meni birovga berib qo'ygan xotinim yo'q, lekin bilginki onadan kelib so'kkaning sen onangni menga beribsan. sen vobshe baquvvat ekansan, buni urish kerak dedi-da. Bir tomchi suvdan bo'lgan maxluqsan. O'lsin deb turib shunaqa basharaga uylanganman dedim o'sha chotimga. Men shu ishni agar qahr bilan boshladim, o'lsam o'laman lekin qolmayman. Oxirigacha boraman. Shavkat Miromonovich eshigingizga yotib olib bo'lsa ham chora ko'rishni so'rayman. Apparatimga qarab tepishni boshladi. Shuni qo'pol bo'lsa ham aytishga majburman hozir. O'sha pidarazlar uchun men soliq to'layapman. Soliq to'lash uchun kuchukda ishlayapman. Ben Bozorov Madamin Ixtiyorovich, Samarqand viloyati Urgut tumani O'ramas mahallasida yashayman. Bu murojaatim prezidentimizga, prokuraturaga. Kecha hafta 24-dekabr kuni uylandim, o'zimni to'yim. To'y mobaynida o'sha bir hafta davomida men xolam o'g'li bo'lan, menga yordamchi bo'lib yurgan. O'sha to'ydan keyin yana birga uyga ketganmiz. Kechki payt Toshkent tarafdan salarka olib kelish uchun Toshkentga borish kerakligini aytdi. Kechga to'ydan keyin birinchi kun bo'lganligi uchun baribir uyga bo'lmayman dedim. Birga borib kelaylik deb o'zim aytdim bo'lamga. Toshkent tarafga qarab ketdik. Ketayotgan paytimizga o'sha to'y charchoqlari bir haftadir yaxshi uxlamaganim sababli boshim kechga o'zi uxlab ketdim. Yetib borayotganimizda Chinoz tumanidan, Toshkent viloyati Chinoz tumanidan salarka olgan ekanmiz. Mashina ichida uxlab yotdim o'sha paytda. Yetib borganimizga faqat bir marta ko'zim ochildi, Kamaz'ni ko'rdim. Qora ko'rindi. O'sha Kamaz yaqiniga yetib borganimizdan keyin yana uxlashga davom etdim. Bo'lam u taniydigan odam bilan, даже u odamning ismini ham tanimayman, ismini ham bilmayman, kim ekanligini ham bilmayman. Mashina bakidan to'g'riroq pulga, o'zini puliga sotib olgan salarkasini biz olib, yana Samarqand tomoniga to'g'ri yo'lga chiqdik. Biz kelayotganimizga Manas postiga, Do'stlik tumani, Jizzax viloyati Do'stlik tumani Manas postiga yetmasdan uyg'ondim. Uyg'onganimda bizni postga to'xtatishdi. Postga gay dan xodimlari to'xtatgandan keyin meni xolam o'g'li bo'lam Zuhriddin Narzlayev u pastga tushdi. Gaylar bilan gaplashayotganini ko'rdim. Taxminiy yarim soatcha gaplashdi. Undan keyin mashinaga qaytib kirdi-da, bo'la mashina ichiga olib ketayotgan salarkamiz uchun gaylar olib ketishimizga ruxsat bermayapti. Pul so'radi. Olib ketishimiz uchun, postdan yana yo'limizga davom etishimiz uchun gaylar bizdan pul so'radi. Pul so'rab to'g'riroq. O'sha paytda 500 ming so'm pul miqdoridagi pul so'ragan. Yonidagi puli 500 ming so'm chiqmayotganligi uchun mendan pulingiz bormi deb so'radi. Bor dedim. Ikkalamiz pulni qo'shib gayga 500 ming so'm pul olib bordi. Bu safar gay 500 ming so'm pulni olmadi, 1 million so'm so'radi. Biz yonimizga 1 million so'm pul bo'lmaganligi uchun gay xodim bizni ertalabki taxminiy 5:30 larda to'xtatgan bo'lsa, 8:30 gacha biz o'sha yo'lga turishligimiz uchun o'sha 1 million so'm, 2 million so'm pul olish kerakligini, ketish uchun shunaqa. Puli bo'lmasa agar salarkani berib ketish kerakligini aytdi. Keyin 8:30 o'sha ertalab 8:30 bo'lgandan keyin gay xodimi bizdan pul olmasligini, yana biz tanimagan kimgadir telefon qilib turib, o'sha yerdagi uchastkovoylarni chaqirib bizni ma'muriy binoga olib ketishligi uchun u odamlarga taslim etdi. U odamlar men bo'lamni mashinasini haydadi. Men orqadagi odamni mashinasiga mindim. Ikkalamizni adildan olib ketdi. Telefonlarimizni olib qo'ydi. O'sha yo'l mashinaga minmasdan olib qo'ydi. Yo'lga ketayotganimizda ma'muriy binoga borganimizdan keyin hech nimadan xabarimiz yo'q. Ichkariga kirdik, darvozalar yopildi. Ismini bilaman faqat Mirkomil degani. Keyinchalik bilaman odamni, familiyasini xotirlamayman. Tushganimizdan bizga birinchi aytgan gap shunaqa bo'ldiki, sizlar oxirgi manzillaring shu. Biz nima ish qildik? Jinoyat qildikmi? Nima qilganimizdan hali xabarimiz yo'q. Oxirgi manzillaring shu. Bu yerdan sog' chiqmaysizlar dedilar. Hayron bo'ldik. Hayotda inson kutmaydi. Ichki ishlar bo'limi, bunaqa ichkariga kirgandan bunaqa voqealar bizni boshimizga kelishligi aqlimni bir uchidan ham o'tgan yo'q. O'zimdan misol qilib aytadigan bo'lsam, 16 yoshimdan beri chet davlatga ishlab, pul topishlik uchun chet davlatda ishlayman. Qozog'istonga, Turkiyaga ketib ishladim. 4,5 yildan ortiqroq Turkiyada ishladim. 2 hafta oldin 12-dekabr kuni O'zbekistonga kelganman. Tanlarim kirganda hammasi o'z sistemdan ko'rindi, chiqdi. O'zlari ham tasdiqladi buni. 3 yil mobaynida chet elga ishlaydigan bo'lsam, hech bir zamon ko'rmadim bunaqa tazyiqni. Даже bizdakimen yurganman. Oxir kelganimga deport bo'lib keldim. Bittasi shunday yoqimdan ushlab yoki shunaqa qilibsan deb turib, insonni даже so'zlari bilan ozorlamaydi. Shunday aytay sizga. Qozog'istonda ham ko'rdim. Endi chet davlat deganda Turkiya ikkita davlatga ketib ishlaganman. Bizdakimen ishlaganimga ham hech bir inson, hech bir davlat xodimi bizdakimen bo'lganimga ham shunaqa ret bo'layotganda holatimni tushuntirganman. Men ishlashga majburman.
Mana shu yerda men ishlamasam, oilam qiynaladi. O'shuning uchun mana shu yerga kelganman, tushuntirish holatida shunday chiqib ketganman. Lekin O'zbekistonga meni boshimga kelganlarini ko'rib, o'sha 2 hafta ichida bo'layotgan narsa. Umuman dunyo ko'zimga qap qorong'i bo'lib ketdi. Umuman kutmaydigan narsalar, o'zimni davlatimga, o'zimni vatanimga, o'zimizni sig'dirmayotganini ko'rib turib, bizni ovozimizni eshitadiganlar bormi o'zi? Bu murojaatim shu sabab bo'lyapti hozir. Undan keyin ichkariga kelganimizga keladigan bo'lsak, keyin ikkalamizni alohida xonaga olishdi. Ichkariga kirganimdan keyin 2 kishi kirib keldi, men tanimaydigan. Ular ham o'zini tanishtirmadi. Ularni taniganim faqat ismini bildim, keyinchalik bir-biriga murojaat qilganligidan ismini bilib oldim faqat. Bir-birini chaqirishligidan. Shunda ichkariga kirganimdan keyin hech nimadan xabarim bo'lmagan holatda, bittasi men burchak tarafga, u stol turgan holatda, hali stolga o'tiraman dedim-da avtomatik. Kirdim, stolga qarab yurganimdan burchakka o'tib turib, o'sha ovozini ko'tarib gapirishni boshladi. Hayron bo'ldim. Burchakka o'tdim. Insonga qilinadigan muomala emas, u ichkariga qilinadigan muomala. Burchakka o'tganimdan keyin bittasi o'zini o'tiradigan o'sha stoliga qarab yaqinlashdi, ikkinchisi orqadan kirib keldi. Qo'liga shunaqa adashmasam kurtka yoki bunaqa qo'li bo'lmagan bizurikovka shunaqa ko'tarib keldi. Kirganda mashinaqa qilib og'aynisiga ko'rsatdi. U tarafga o'tirgan odamga ko'rsatdi. Buni gapiradiganni olib keldim dedi. Shunaqa qilib ko'rsatdi. Hayron bo'ldim. Hali ham tushunmayman. Hech nimadan endi ertalab bizni postga g'ayi to'xtatgan. Ma'muriy binoga olib kelinganmiz. Xonaga kirdik. Odamni o'zini tanishtirgan, voqea mashinaqa bizni nimaga olib kirganini ham aytmayapti. Kimligini ham aytmayapti. Kelganda menga yaqinlashgan paytiga kurtkan ichidan oldi. O'sha dubinkaga o'xshagan temir shunaqa ushlaydigan joyi bor, qo'ndoq bilan yaqinlashib keldi. Shu ushlaydigan joyidan keldi-da, o'z-o'zidan shuni birinchi yaqinlashganidan udar bilan yaqinlashdi. Shundoq yuzimga urdi. Og'zim ichlari yirtilib ketgan, shu labim ichida ekspertiza xulosalari bor. Hammasini ekspertizadan o'tganman. Shokka tushib qoldim birdan nima bo'layotganini. Nima gap? Nimaga uryapsizlar? Tushunmayman. Hali ham so'rashga davom etdim. Odam bu safar qattiqroq ikki qo'llab urishga o'tdi. Shunaqa tepkilar tashladi. Koptoq qo'yardi odam. Uribcha, hayron bo'ldim. Baqiryapman ovozim boricha. Odam onamdan so'kib, haqoratlab, insonni umuman ko'tara olmaydigan gaplarni gapirib, shu urib yiqilib qolgan paytimga sochimdan ko'tarib, basharang o'zi vahshiy yoqmayapti kelganingdan beri. To'g'risini aytasan, nimani aytishim kerak? Aytaman deb odamga. Nimani aytishim kerakligini bilmayapman. To'g'risini aytasan, nimani aytishing kerakligini bilasan deyapti, faqat urishga davom etyapti. Boshqa narsani tushunmayman umuman. Ko'zimdan yosh keldi. Qo'rqib qoldim, shokdaman. O'rnimdan amallab turib olganimdan keyin shu yaqinlashdi-da, yaqinga uylanganman dedim. Aka, bunaqa qilmang, oldin so'rang. Salarka bo'ladigan bo'lsa, salarkani shunaqa. Chinozdan olib kelyapmiz. Olib kelgan odamimiz telefoni bor, telefonda nomerlari turibdi. So'rang, surishtiring. O'g'irlamaganmiz, boshqa narsa qilmaganmiz. Sizlarni deb turib, 1 oydan beri, 2 oydan beri uxlamayapmiz, mana bu oyoqdamiz, nima, charchab ketdik, orqangdan yurish kerak. Men aytdimki, 2 hafta bo'ldi O'zbekistonga kelganimga. Nimani aytayotganlarini bilmayman dedim. U nima bilan ayblayotganini ham tushunmadim to'g'risi. Undan keyin odam urishga davom etdi. Men tekshiradi deb o'yladim-da. Menga kiyimingni yechdi. Shunaqa ustimda bo'lgan birinchi kurtkamni o'zi yechganman. Kurtkam kissasidan pulim bor, telefonim bor, nima bo'lsa olib stol ustiga qo'yganman, stol ustiga qo'yganman hamma narsani. Undan keyin oyoq kiyimimni yechdim, jibrimni yechdim. Undan keyin ichki maykam bor edi. Bitta ichki maykamni ham yechdim. Ichki maykamni yechganimdan keyin odam vapshi gazga keldi, mazza qildi. Sen vapshi baqvat ekansan, buni urish kerak dedi-da. Telefonimni ham yechdim, bitta tursiydan qolganman. Ikkinchi og'aynis ham yaqinlashdi o'zi. Bittasi tinmasdan so'kyapti. Kurayda turmaydigan so'zlar bilan haqoratlayapti. Bittasi urushga davom etyapti o'sha Shahboz degan. O'sha Shahbozligini o'tirgan odamga qarab Tohirni Shahbozga qarab Shahboz deganidan bildim. Ikkalasining ham ismini. Familiyasini bilmayman, hozir ham bilmayman. Shunaqa qilib turib ozorladi, umuman imkonsiz. Menga aytdiki, buril dedi. Mana shu qo'ldagi dubinkani olgan, mana shunaqa qo'liga olgan, buril devordi. Orqangni tut devorga qarabdi. Devorga qarab orqamni burildim-da, o'zi aqlimga birinchi kelgan narsa ko'zimga deraza ko'rindi. Men dedimki, bunaqa narsadan ko'ra majlisdan sakrayman, o'laman dedim. U chiqib ketayotganimga bilasiz dedim, ikkinchi etajga chiqqanimni ham bilaman. Shok darajasigaman. Men bunaqa o'zim ikkinchi etajdan sakrab oladigan odam emasman. Hech nima ko'zimga ko'rinmadi. Derazani ochib sakrayman degan paytimga orqamdan kelib quchoqlab oldi. O'sha paytiga derazalarga urilib ketdim, o'sha yelkalarim yirtilib ketdi. Hali ham u odam kuch bilan meni orqaga qarab olib qolmoqchi. Men sakrashimni bilganligi uchun birinchi pastga tushirib oldi. Keyin so'kdi. U ovolim dedi-da, endi ko'rasan falon deyishdi boshladi. Ikkinchi og'aynis ham kelib turib qo'limdan ushladi. Endi dedim, agar ichkariga qaytib kirsam, endi bular meni o'ldirib qo'yadi deb o'yladim. Haqiqatan ham o'ldirish darajasiga, ya'ni shuni odamni inson o'g'lini bunaqa qilib urmaydi. O'lsin deb turib shunaqa basharaga uylanganman dedim. O'sha chotimga, apparatimga qarab tepishni boshladi. Shuna qo'pol bo'lsa ham aytishga majburman hozir. Uylanganman kecha degandan keyin kulib, shunaqa qilib turib odamni haqoratlab, o'z oyog'im orasiga tepishni boshladi. Qo'lim bilan zo'rg'a qaytarib qo'yganman. Harakat qildimki, nima bo'lsa ham pastga
tushib ketishim kerak. O'sha oyog'im sinib kallam bilan tushib o'lsam ham dedim, hozir bular bunaqa udar qilib turib, o'sha sallarga o'g'irlangan bir nimalar deyapti, sen olgansan, shunaqa narsalar bo'ynimga qo'ymoqchi. Aqlimga birinchi kelgan narsa shunaqa bo'lib, buni bo'ynimga olganimdan ko'ra, bunaqa kaltang zo'rdan pastga tushib o'lganim yaxshi dedim. Chunki men bunaqa narsa bilan ko'tarib uyimga bora olmayman. Pastga tushdim. Tushganimdan keyin o'sha udar zarbi bilan miyamga birinchi ta'sir qildi. Tushganimdan keyin shu 10 sekundlik yotdim. Keyin turishib qochishim kerak dedimda, o'rnimdan turdim. O'sha bizni mashina bilan orqa tarafdan ekan. Olib kirgan tarafdan yugurib qochdim. Bitta odam sig'adigan darajaga darvoza ochiq bo'lgan. Eslayman. O'shanga qarab yugurib, bor kuchim bilan yugurib ketdim. Adashmasam 300 metrlar yugurganman. Chiqqandan keyin o'sha ma'muriy binodan chiqqanimdan keyin o'ng qo'l tarafga qarab o'tdim. Odamlarga qarab baqirishni boshladim. O'ldirib qo'yadi deb o'yladim-da. Umuman ular ichki ishlar xodimi, inson huquqlarini himoya qiladigan odam emas-da. Shu o'ldirish uchun meni do'pposlayapti. Endi qaytib kirsam dedim, yashatmaydi bular dedim-da, bor kuchim bilan keyin qochishga harakat qildim. Keyin ma'lum bir yo'lga yetganimdan keyin oyog'im og'rish sababli men yugura olmay qoldim. Shu dihani ham qisib, og'zim qurib, hayajon bilan, qo'rquv bilan to'xtadim o'sha. Kuchim qolmadi chunki qochishga hech qanaqa bir odam to'xtab, hamma faqat qarab o'tib ketdi. Hech kim yordamga ham kelmadi, nima bo'lyapti ham demadi. Qaradimki, ko'p uzoqqa bora olmayman. O'sha bilan bir-biriga telefon qilib turib, bittasi orqamdan yurib kelayotganini ko'rdimda, keyin to'xtadim. O'sha oyoqalang sakraganman. Batinka hamma yo'g'im bitta tursuk bilan chiqib ketganman. O'sha yoqqa ishlaydigan ustalar ham ko'rgan meni. Agar Allohdan qo'rqsa, ularni yana tergov davomiga so'rab bo'lgan paytiga aytadi. Ular ko'zi bilan ko'rgan. Pastga qarab keyin o'sha asfaltning o'rtasiga, o'sha kiyimsiz holatimga odam yetib olgandan keyin o'sha o'lganman-da. Shunday aytay sizga. Na yugurishga holim bor, na o'rnimdan turishga bo'ldi, tamom dedim. Nimaligini tushuntiringlar dedim. Urmanglar faqat ham qo'rqish bilan. Qo'rqish ham qanaqa? Men bunaqa kaltak yeb, bunaqa basharam qonab, 2 hafta bo'ldi Turkiyadan kelganimdan. Kecha to'yim bo'lgan, bunaqa qilib turib uyimga bormay dedim. Shunaqa bo'lgandan keyin o'sha holatimga, o'zimni ko'tara olmaydigan holatimga qo'limni ushlab olib, mana shunaqa holatga, mana shunaqa hozir ham mana shunaqa qilgan paytim, mana shu yelkalarim og'riyapti. Mana shunaqa qayirib olib turib, asfaltga bosib, basharamni mana shunaqa qilib turib ushlab turdi. To mashina topib, men mashinaga mindirib, olib ketguncha 5 minutdan ko'p vaqt ketdi. Yo'ldan mashina to'xtatib, meni o'sha ma'muriy binoga olib ketguncha. Arqadan og'aynisi keldi. Og'aynisi meni urgan, o'sha Shahboz degani. Keyin yetib olganda keldida haqqa ochmoqchi edi, endi basharamga qarab, o'zi yuzimga qarab kulib, bu safar so'kishga o'tdi yana. Haqoratlab, so'kib mashinaga tiqdi. Mashinaga tiqqandan keyin men ko'rinmasligim uchun yana ikkita qo'lim, mana shu qo'lim, chap qo'lim bilan bor kuchi bilan iltimos dedim. Iltimos, qo'yib yuboringlar. Bunaqa azob bermanglar. Bo'ldi, mashina ichiga men qochib keta olmayman hech bir joyga. O'zi kuchim ham qolmadi, oyog'im ham shishib ketdi-da. Oyog'im lat degan joyi shishib ketdi, og'riq kuchli bo'lib ketganligi uchun yura olmay, oyog'im bosa olmay qoldim. O'shanaqa holatga ma'muriy binoga olib ketdi. Ma'muriy binoga keyin o'zimni yurishga majbur qildi. Shunda sakrab chiqdim. O'sha ikkinchi etajga yana olib chiqdi. Ikkinchi etajga olib chiqqandan keyin pastga kirdim. O'sha hech qanaqa kuchim qolmagan gapirishga, suv beringlar dedim. Og'iz qurib ketadimi yugurgandan keyin? O'shanaqa labim mana shunaqa tishimga yopishib qoldi, gapira olmasdan. Shunda qo'lim bilan ko'tarib gapirdim. Shuni aqlimga turibdi, hozirgidek. Shunaqa alam qilib ketdi. Suv beringlar dedim. Suvni 5 minut, 10 minutdan keyin suvni ahmoq qilib olib keldi. Alloh rozi bo'lsin, suvni berdi. Mana shunaqa qilib o'sha suvni olib kelib, o'sha 10 minutdan ziyodroq yana pastga bosib turdi. U pastga bosib turgan holatga sen kimdan qochib ketaman, sen o'zingni kim deb o'ylayapsan, qayerga qochib ketaman deb o'ylading. Seni uyingga kelsang uyingdan topib kelaman, falon filan. Hali ichki ishlar xodimini gapi emas-da, odamga gapiriladigan gap emas u. Undan keyin shunaqa ozorladi. O'tirdik, suvimni ichdim. Keyin tashqaridan uchastkovoy keldi. Grajanskiy formaga. Keyinchalik bilim Salohiddin ekan ismi. Salohiddin kelgandan keyin nima bu kiyimsiz holatda so'radi undan. Bir-biri bilan gaplashdi, shunaqa. Nimani gaplashganini aniq bilmayman. O'zini orasiga gaplashib oldi. Keyin kiyimlarimni olib kelishini aytdi. O'tirgandan keyin ular meni bansiyaga olib borishni aytdi. O'sha Salohiddin uchastkovoy bo'lsa kerak, adashmasam. O'sha uchastkovoy boshchiligi meni bansiyaga olib bordi. Bansiyaga olib borgandan keyin usta deb tanishtirdi. Bansiyaga Mehroj aka degani bor ekan. Uni ham familiyasini bilmayman. Ichkariga kirdinga qildirdi, oyog'im sinmagan ekan. Narsalar yozib berdi. Ketdim. Ketayotgan paytimga yana aptekadan o'sha narsalarni yozib bergan narsalarni o'zim pulimga sotib oldim aptekadan. Ketdik, bog'lab qo'ydim o'zim. Ichkariga kelgandan keyin so'rovlar bo'ldi yana. Kelib turib nima bo'lganligini so'rashdi. Tinmasdan tushuntirish xati yozdik. Aniq esimga yo'q. Qaysi ismda bo'lgan odam qaysi lavozimga ishlayotganini aniq eslolmayman. Faqat yozgan tushuntirish xatiga. O'sha tushuntirish xatlari yozmasimizdan oldin ichkariga kirib gaplashdi. Nima deysan hozir? Men do'pposlagan o'sha Shahboz degan bola. Hozir sendan so'raydi, rahbarlar keladi, sen bilan gaplashadi. Nima deysan deb aytdi.
Nima deb aytishim kerak dedim. O'zi nima deb aytishim kerak degandan keyin qovog'ini uyib yana do'g'lashga o'tdi. Nima deb aytishing kerakligini o'zing bilasan dedi. Derazadan sakrab olganing sababi qo'rqqanim uchun, birinchi marta milisaxonaga kirganim uchun, qo'rqib qoldim, nima qilayotganimni o'zim bilmasdan. Mana shu gaplarni o'rgatdi, xuddi aytganda yozdirdim. Chunki o'sha gaplarni yozmasam, kecha uylanganman deb aytib qo'yganim uchun, kecha uylangan ekansan, kelin qolib ketadi, uyingga bora olmaysan, chiqmaydigan qilaman deb turib meni qo'rqitdi o'sha yoqqa. Keyin Anvar aka degani bor ekan. Bularning boshlig'iman, rahbariman dedi. Ichkariga kirdi. Ikkitasi turdi. Sizlar chiqib turinglar gaplashib olaylik dedi. Men boshliq bo'lsa kerak, bizni eshitsa kerak dedim. Ovozini ko'tarma, nima bo'ldi? Polvon deyishni boshladi o'zi meni ko'rib. O'zi ko'rib turibdi, qo'lim qonayotibdi. Oyog'im lat yegan. Kalta yeganim basharamdan bilinib turibdi. Sochlarim to'ziyapti. Ichkariga kirgandan keyin o'z rahbarlar keladi. Nima deb aytasiz rahbarlarga dedi. Rahbarlarga nima deb aytishim kerak dedim yana. Nima deyishimni bilmayapman, chunki qo'rqib qolganman. Kaltang zo'rdan. Qo'rqdim-da. O'sha yo'qolgan salarkam bir nimalar bormi, hammasini meni bunaqa do'pposlab ursa dedimki, bo'yningga olasan deb aytadi ham deb o'yladim. Men ichkari kirgandan keyin o'sha rahbariman degan odam aytdiki menga, rahbarlarga nima deb aytishingni menga ayt, o'shanga qarab sen bilan bitta gaplashib olaylik dedi. Yo bo'lmasa bu xonaga o'tib yana boshqadan gaplashaylikmi dedi. O'sha men urdimi dedi, o'sha gaplarni aytgandan keyin. Yo'q dedim. U odam bilib turibdi. Chunki men turgan xona, yonidagi turgan xona, men o'sha Zuhriddin degan bo'lam yonimga turgan xonadan eshitib turuvdi. Men bo'lam eshitgan, lekin aql so'roq qilayotgan oper xodim eshitmagan men ovozimni. Shunaqa voqea bo'lgan. Keyin prokurorlar kelgandan keyin hamma narsani xuddi o'rgatgandek qilib yozdim. Milisaxonaga birinchi marta kirishim, nima bo'layotganini tushunmadim. Birinchi boshdan aytdim. Uylanganimni, Chinozga nimaga borganimizni, salarga olganimizni yo'lga qaytdik, postga to'xtatib, biz ma'muriy binoga olib kelganligini aytdim. Hammasini tushirib aytgandan keyin ularni tushuntirish xatiga xuddi o'zlari aytganday mana shunaqa. Birinchi marta milisaxonaga kirdim, qo'rqib qoldim. Formalarni ko'rib, bergan savollarni berib, o'sha o'rgatdi. 169 ekanmi? O'g'irlik bo'lib qoladi. O'shanaqa narsalarni aytdi, qo'rqib qoldim. Biz bo'ynimizga qolib ketadi deb o'yladim. Men uxlayotgan paytimga bo'lam kimdan salarga oldi. U odam tanimayman, nima ekan deb turib, aqlimga har xil narsalar kelib turib, qo'rqib ketib, derazadan sakradim deb aytib turib o'rgatdi. Xuddi aytgandek qilib yozdim. Qo'rqqanimdan. Chunki ta'zim ostiga bo'lgan o'sha yozishlarimgacha keyin prokuror keldi. Prokurorni ham yolg'iz suhbat qildik, faqat 5 minutcha shunaqa yolg'iz qoldik. Prokurorga ham kelgan paytiga o'zi bir-biri bilan yaxshi salom qilib, ismini aytib gaplashib, shunaqa qilgandan keyin o'zim ishonmay qoldim hech biriga. Na prokuror bizni qo'riydi, na boshqasi dedimda, umuman meni urdi deb aytsam, yana ichkariga olib kirib turib uradi deb o'yladim. Qo'rqish bilan aytmadim keyin. Urdi ham deb aytolmadim. Prokuror kelgandan keyin shunaqa, urdimi dedi. Urmadi dedim. Xuddi ular nima deb aytgan bo'lsa, nimani o'rgatgan bo'lsa, o'shani aytdim. O'sha bilan keyin bizni prokuraturaga yana boshqatdan olib borishni aytdi. Ekspert keldi keyin bu araga. Ekspert keldi, faqat ekspert hech qanaqa narsa, bitta qo'lda qog'oz, bitta ruchka bilan keldi. Ekspert adashmasam ichib olgan, kayfi bor. Ko'zda yoshi ham kattaroq odam. Shunday keldi, otimni aytdim, gaplashdi. Nima bo'lganini shunday yozdim. Qo'limdan mana shunday qilib ushlab ko'rmadim. Shunday qarab turdi, yuzimga qarab turib, xulosasini chiqardi, yozdi, ketdi. Urdimi dedi? Yo'q dedim. Shu ularga ham aytgan gapimni aytdim, chunki urmadi dedim. Ikkita yonimga ana shunaqa suhbat, ekspert bor paytim, ikkita yonimga meni kaltaklagan bala yurdi. Prokuror bilan gaplashayotgan paytimizga ham shunaqa kelib turib, men bilan eshikdan o'tishga menga imom qilib o'tyapti-ki, xuddi bir nima desang o'ldiraman deganday qilib o'tyapti. Men o'zimni xuddi qamoqxonaga, umuman boshqa bitta davlatga umuman qaytib chiqa olmaydigan odamdek his qilib qoldim. Unaqa bu psixologiya bilan shuna nima desa o'shani qildim faqat. Prokuraturaga bordik. Prokuraturaga borgan paytimizda ham o'sha bizga Mirkomil degani kutib olgan. O'sha kirganimizdan sizlarga yo'lni oxiri, bu yerdan sog' chiqmaysizlar degan balon shuni arqamdan bordi. O'sha meni ahvolimni ko'rdi. Bilmadim men nimadan qo'rqdi. Prokurorga bir bo'lgan voqeani aytib beradi deb o'yladi shekilli. O'zi yaxshi muomala qilishni boshladi. Ichkariga kirganimizdan keyin yana yonimga o'tirdi. Prokuror bilan gaplashayotgan paytimga yana bitta meni ichkariga olib kirgan bola. U kaltaklagan bola emas. Ichkariga olib kirgan bola o'sha yonimga turadi. Meni kaltaklagan bola ichkariga kirishga aytdiki, mashina ichiga. Sen bo'ldi, so'z beraman, chiqarib yuboraman, hozir uyingga ketasan. Men aytdim-da, bugun ketmasam bo'lmaydi dedim. Dadam xavotir qilyapti. Kecha uylanganman dedim. Bugun bormasam kim nima deb o'yladi? Endi o'zbekchilik. Shunaqa bo'lgandan keyin so'z beraman, hozir chiqarib yuboraman, faqat dedi, bitta mana prokuror oldiga kelib turib berasan endi dedi. Shahboz degani. Nima deyman endi? Aytaman-ku. O'sha psixologiya, o'sha qo'rqish bir xil narsa. Yashiradigan narsa yo'q. Kirdim, prokuror yana so'radi. Prokuror bizni kalta yeganimiz his qilib turibdi, faqat o'sha gapni meni og'zimdan ololmayapti. Ikkalasini yaxshi gaplashganini ko'rib turib, prokurorga ham ishona olmadim.
yana ichkariga olib kirib meni kaltakladi deb o'yladim. Prokurorga ham kaltaklaganimni aytolmadim keyin. Shu bilan ichkariga hamma narsani yozib berdi. Biz rosa ichkarida kuttirib o'tirdik. Kun bo'yi och o'tirdik. Bu araga dadamga xabar berganman. Bo'lammi dadasi Ibolda aka, pochcham. Xabar berganmiz. Ular kelganini bilgandan keyin bizni kaltaklagan bola ketib bizga ovqat olib keldi. Dedimki, ovqat puli qancha bo'ldi? Pulni beraylik dedim. Pulni olmadim. Bu safar biz bilan zo'r muomala qilishga o'tdi. Dadam kelganlaridan keyin ichkariga kirdilar. Kirmasdan oldin rosa Anvar o'sha boshlig'i bilan gaplashgan. Biznikilar gaplashishgan. Dadam bilan pochcham gaplashgandan keyin ichkariga olib kirgan derazani ko'rsatgan. Ularni rosa qo'yniga kirgan. Yaxshi gaplar bilan bular shokka tushibdi, qo'rqibdi, derazadan sakrab yubordi. Rosa biznikilarga ishontirgan. Ichkariga kirgandan keyin yonimda turibdi, ikkita kaltaklagan bola. Aytolmadim to'g'risi ichkariga. Men dardim uyga ketish bo'lib qoldi. Uyga ketmasam bo'lmaydi. Men yana 10 minutcha ortiqcha o'sha ichkarida turishni xohlamadim. Даже 1 minutdan turishni xohlamadim. Keyin kaltaklanganimni aytolmadim. Dadam rosa nima bo'ldi deb so'radilar. Nima bo'lgandan shunga qarab chora ko'ramiz dedi. Dadam ham jahllari chiqdi endi. Kimni jahli chiqmaydi-ku, o'g'li shunaqa oyog'i bog'langan, sinar darajaga bo'lib turib, yurib kelgan bola cho'loqlanib, zo'rg'a o'zi chiqa olmaydigan darajaga bo'lib qolganini ko'rgandan keyin Melisaxonaga. Kim nima deb o'yladi? Keyin men bo'lgan narsani aytolmadim, faqat sekin tushuntirishga harakat qildim. Yiqilib tushdim, dada, sakradim, derazadan qo'rqdim deb turib, aytishga majbur bo'ldim, keyin chiqdim. Chiqqanimdan keyin bu narsalarni mana shunaqa ommaviga tarqatishga, bularga yana boshqatdan chora ko'rishga o'z aqlimga bor edi. Bu narsalar shunaqa qilib chiqqanimizdan keyin bu murojaat qilishimdan sabab bugun biz shunaqa holatga tushgan bo'lsak, umuman aybsiz bir shaklga. Men nima uchun kaltaklaganimni bilmagan bir shaklga. Biz ham indamasak, hech kimga ovozimiz chiqmasa, bizdan keyingilar ham shunaqa holatga tushmasligi uchun, shunaqa bizning ovozimiz chiqsin, hani nohaq xalq azob yemasin, yemagan somsasiga pul to'lamasin deb turib, bu murojaatim prezidentga, prokuraturaga yetib borishini umid qilib qolaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bu murojaatim shaxsan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga. Hammamiz insonmiz. Farzandlarimiz bor. Farzandning nima ekanligini, qanday ne'mat ekanligini bilamiz. Bu Allohning bergan bizga shunchalik bebaho ne'mati. Men farzandimni chekkaga yurib, mana Turkiya davlatiga ishlab kelganiga xursand emasman. Shu davlatimizga shu ehtiyojimizni qondira olmaydigan topadigan ma'aliga pul topolmasa uchun chekkaga chiqib ishlab keldi. Qanchalik sog'inch, kecha kunduz duoda hamma duo qilamiz. Yaqinda bo'lgan hodisa, voqea junbushga keltirib yubordi. Hali dalil ham tushgan emas. To'ydan bir kun keyin 12-dekabr kuni o'zi Turkiya davlatdan qaytib keldi. 19-dekabr kuni, 24-dekabr kuni uylantirdim. O'sha kuni kechasi dadajon Toshkentga borib kelishim kerak ekan, bo'lam bilan yoniga borib kelishim kerak ekan. O'tirib borib kelaman dedi. Ha, duo qilib yo'ling bexatar bo'lsin deb duo qilib chiqarib yubordim. 25-kuni yo'q-da, bola kelmayapti, kelish kerak deb aytgan. Abitga ham kelmayapti, telefonlar o'chiq. Keyin bir telefon ochdi, biz Manasga yetdik, mana chiqyapmiz dedi. Yana biroz kutdik. Kelavermagandan keyin oxiri borishga majbur bo'ldik. Borsak shunchalik muloyimlik bilan kutib oldi. Do'stlik tumanidagi ichki ishlar boshqarmasining muavini ekan Anvar degan yigit. Ha, nima gap dedim? Ha, salarka bilan tushgan. Bular nohaqdan tushib qo'yibdi. Bular bilmas haligi. O'g'ri emas ekan bular. Bular chunki salarka sotgan odam bularga salarkani sotdim deb aytayapti. O'g'liz birinchi marta militsiyaga tushgan, qo'rqishdan ikkinchi etajdan sakrabdi dedi. Endi insonni ikkinchi etajdan sakrash uchun biron bir sabab bo'lish kerakmi? Hayotiga tajovuz bo'lib turgan joyga tashlaydi. O'sha kaskadyor ham kinodagi kaskadyor oyog'ini ostiga nima borligini bilib turib sakraydi. Bu tavakkali sakrayapti, Xudo asrabdi hali ham. Armaturga tushganlar, betonga tushib turib o'lganlar bo'lardi. O'sha ichki ishlar idorasiga shuni voqea bo'lsa, qayerga yoshtiradi buni? Hozir aytayapti, u yiqilib shundan ketib qolgan, yugurgan, yana tutib kelib, yana do'pposlashgan. Qilmagan ishi uchun bo'yniga qo'yasan deb 3 kishilash do'pposlashganda, men borganini aytayapti, o'g'lingiz qo'rqoq ekan. Xudoga beadad shukr, o'g'limni yuragi sherdi yuragidan ziyod. Sherdi yuragidan ziyod. Lekin kuchuklarda chiyaburlar orasiga tushib qolganda o'zingni forma kiyib xudoman deb sanayapsanmi? O'zingni forma kiyib xudoman deb sanayapsanmi? Nima sen yakka hukmronmisan do'stlikka? Erkak bo'lsang, kel men uyimga men bilan gaplash. Qani? Sen 3 kishi bo'larsan, 5 ta bo'lib agar g'ajimasam odam emasman. 5 ta bo'lib kel. 5 ta bo'lib kel g'ajiman. Bitta hayvon o'zini bolasini himoya qilish uchun sherga tashlanadi. Sherga o'zini bilimini bilib turib, nahotki men o'zimni bolamni himoya qilolmasam. Yana har xil qog'ozlarga qo'l qo'ydirib olib ichki ishlar xodimlariga bo'ysunmagan. Yo, senlar o'ylab ko'r, sen Xudo emassan. Sana bir
loydan bo'lgan bir harom narsadan bo'lgan, bilasanmi? Ikki kishini avrati deb harom narsadan, bir tomchi suvdan bo'lgan maxluqsan. Nahotki shunchalar o'zimizni oliy toifadagi oqsuyak deb hisoblaymiz. Yo'q, Allohning oldida hammamiz barobarmiz. Bir kun boradigan joyimiz qabr bo'lsa, ko'radiganimiz jabr bo'ladi. Qaysi biring otangdan, onadan kelib so'kding? Mani birovga berib qo'yadigan xotinim yo'q, lekin bilginki onadan kelib so'kkaning san onangni menga beribsan. Mana shu qaytar dunyoda san onangni menga beribsan. Shahzodmisan, tohirmisan, mirkomilmisan bilib qo'y. Onangni menga beribsan. Nohaqdan san men o'g'lim dubinka bilan, temir dubinka bilan urasa dubinka bita bilan odamzod odam bo'lish kerak. Erkak bo'lsinsan. Sen erkakmisan? Erkakmisanki 3 kishi bo'lib bitta yosh bilan yechintirib urasan? Hayvon ham borki, bu darajaga vahshiylik qilmaydi hayvon. Hayvon bu darajaga vahshiylik qilmaydi. Sen qilgan vahshiyliklaring hammasi o'zingga qaytadi, xudo xolasa. Xor bo'lasan. Mana shu gapimni eshitib qo'y. Xor bo'lasan. Alloh xor qilasan. O'sha paytda istaganingda tavbangni Xudo yo qabul qiladi, yo qabul qilmaydi. Magaram qiyomat bor. Hali turibdi hamma sanlarga yig'ilyapti. Iltimos o'zlaringni Xudo sanamalaring. Sanlarni prezident agar ishonib xalqni muhofaza qilish uchun bir tanlab qo'ygan bo'lsa agar, o'sha o'zingning vazifangni bajar, burchingni bajar, yeydigan noning halol bo'lsin, bola chaqqang luqma beryapsan, otang bordir, onang bordir. Bu narsalar hazil narsa emas. Kallangni ishlat, kallangni. Shaxsan prezidentga murojaatim. Mani o'rnida Shavkat aka o'zingizni qo'yib ko'ring. Farzandingizni shunday nohaqdan do'pposlab, o'sha xotining qolib ketadi, seni xotiningni olib bora olmaydigan qilib tashlayman desa, nima deysiz? Nima qilgan bo'lardingiz? Mayli, bitta boshga bitta o'lim. Men bu videoni chiqargancha nima bo'lishidan qat'iy nazar gapiraman. Inna lillahi inna ilayhi rojiun. Men shu ishni agar qahr bilan boshladim, o'lsam o'laman, lekin qolmayman. Oxirigacha boraman. Shavkat Miromonovich eshigingizdagi yotib olib bo'lsa ham chora ko'rishingizni so'rayman. Agar chora ko'rmasangiz, keyin samasud qilishga majbur qilgan bo'lasiz. Samasud, lekin men buni xohlamayman. Raz O'zbekistonda qonun ustuvormi? Qilsin o'sha qonun ustuvorligini. O'sha haromxo'rlar yeydigan, ifloslar yeydigan oyligini men mehnat qilib topyapman. Men o'sha pidarazlar uchun men soliq to'layapman. Soliq to'lash uchun kuchukda ishlayapman. O'g'limga ishlaydigan bo'lsam, bir xalta dori olib kelaman desam, o'sha milisalarning qo'ldan o'tib kelgan osmon narxidagi dorini olayapman. 10 so'm foyda qilaman deb. O'zbekistonga qanaqa bu haqiqat? Nahotki shunchalar xor bo'lgan, tazyiqqa qolgan davlatga yashayapmizmi? So'z erkinligi degan. Iltimos, odamlar o'ylab ko'ringlar. Men to'g'ri gapiryapman, noto'g'ri gapiryapman, lekin hurmatli prezident, sizga hurmatim baland. Hurmatimning cheki yo'q gapni qisqasi. Sizni olib boradigan siyosatingizga mutlaq teskari bo'lib boradigan narsa. Sizlar buni shunchalik ham teskari yomon ko'rsatyapti. Bu degani Shavkat aka prezident diktator degan ma'noga boradi hozir. Bularni qiladigan ish. Men sizni u haqida men fikrlamayman, lekin bular shunaqa fikr qilishga majbur qilyapti. Qanchalik nima bo'lishidan qat'iy nazar men to'g'ri tushunasiz deb umid qilaman va chora ko'rishingizni so'rab qolaman. Iltimos, bu o'g'limni so'roq qilgan xonaga kamera bordir. O'sha kamera yozuvlarini ko'ring. Adolat qaror topsin. Men shuni talab qilaman. Kamera yozuvlari bo'lishi kerak. Kamerasiz xonaga so'roq qilinmaydi. Men farzandimni 4 yil sog'inib, ko'zlarimdan yoshimni to'kib kutyapman. Sen ifloslar nimani o'ylayapsan? Senlarga bir odamni qadri bormi bu dunyoga o'zi? O'zbekistonga. Yo shunchalik Xudoning la'natiga uchragan yurtmi? O'zingni qanchalik iflosligingni oshkor qiling, aytib qo'yapman. Onadan kelib haqorat qilganing bilginki, onangni menga berding. Menga berding onangni. Bo'ldi. Otangga harom endi u. Sani otang bo'lsa, otangga harom. Endi menga mahram bo'ldi ular. Lekin men sanlar borki, almasam bo'ladi. Gumon qilaman o'sha ona emirgani. Sanlarni shunaqa xarakterga bo'lishing bilsa, it emirishga hazar qilardi sanlar. It emirishga hazar qilardi. Bo'ldi o'sha talabimni ko'rib chiqing iltimos Shavkat aka. Men boshqa chidolmayman.